Bütün xalqimizni mehmonlar kelgan, bugun kelgan mehmonlarni Navro'z bayrami bilan chilqamdan tabriklayman. Mana birov aytgan ekan, bizning ko'chada ham bayram bo'lib qolar deb. Mana shu kun bugun keldi bizga. Mana hamma tomon obod, hamma shodi xurram. Tağ taşni gül qilgan, Cho'ligistonni bo'ston qilgan. Salam salam yar yar, kelin salam yar yar. Qabul aylang Xudoyim, sizga salam yar yar. Kelin salam yar yar. Qozonga moy tashladik, sumalakni boshladik. Salam salam yar yar, kelin salam yar yar. Qabul aylang xotin qizlar, sizga salam yar yar. Kelin salam yar yar. Cho'ligistonni bo'ston qildik. Salam salam yar yar. Kelin salam yar yar. Qabul aylang hokim bobomiz, sizga salam yar yar. Kelin salam yar yar. Atlas ko'ylak kiyganlar, sumalakka xizmat qilganlar. Salam salam yar yar. Kelin salam yar yar. Savqozimizning hamma ayollarga salam. Oqromalni o'ragan, oxiratni o'ylagan. Salam salam yar yar. Kelin salam yar yar. Qabul aylang Sayropa, sizga salam yar yar. Shu yerga bosh qosh bo'ldingiz, rahmat sizga ham. Salam salam yar yar. Kelin salam yar yar. Qabul aylang general Qodirov G'ayrat, sizga salam. Mahallamizga bosh bo'ldingiz, qosh bo'ldingiz. Mana shunday chiroyli bo'ston qilib berdingiz. Sizga mingdan ming rahmat mahallamiz nomidan. Salam salam yar yar. Kelin salam yar yar. Qabul aylang Jizzax hokim Ulug'bek Mustafayevga salam. Rahmat hokim bobo. O'zingiz bosh bo'ldingiz, qosh bo'ldingiz. Har kuni bizning mahallada bo'ldingiz. Sizga butun mahallamiz nomidan katta rahmat aytamiz. Men Tagayeva Laylo Navro'zovnaman, shu mahallamiz Cho'ligistonni raisiman. Bu Obod mahalla qishlog'iga 2025-yil 3-yanvar kuni tushdi. Shu jarayonda mana 2 oydan oshdik. 2 oydan beri shu mahallamiz fuqarolari bilan birgalikda, shu tumanimiz, viloyatimiz, hamma tashkilot bilan birgalikda shu mahallamizni obodonlashtirishga hamma o'z hissalarini qo'shyapti. Obod qishloqda bizda 4 ta dom bor. Shu 4 domda 48 ta fuqarolarimiz bor. Shu 48 ta fuqarolarning xonadonlari obodonlashtirildi. Noqonuniy qurilmalar buzildi. Maktabimizning atrofidagi yashil makonlar barpo etildi. Yoshlar makoni barpo etildi. Onalar bog'i barpo etildi. Ko'chalarimiz asfalt betonlashtirildi. Trotuar yo'llarimiz qilindi, piyoda yo'lakchalarimiz. Chiroqlar, tungi chiroqlar 19 ta ta'mirlandi. 2 ta yangi transformatorlarimiz qo'yildi. Bahorgi to'yxonalarimiz qurildi. Bozorchalarimiz ochildi. Sportlar uchun mini stadionlarimiz ta'mirlandi qaytadan. Yangi savdo do'konlarimiz ochildi. Bu mahallamizga obodonlashtirishiga hissa qo'shgan har bir fuqarolarimizga hammasiga katta rahmat aytaman. Men Xamirayev Eshboy 1979-yil kelganman. Mana shu yerga. U vaqtlari Alekseyevskiy nomli 6-uzumchilik va bog'dorchilikka ixtisoslashgan savxoz deyilar edi. Mana shu eng birinchi bo'lib bu yerda bir toshkentlik Turapov degan direktor bor edi.
mana shu kishi birinchi bo'lib direktor bo'lib kelgan edi. Bu yerda hech narsa yo'q edi. Bir boshqa savxozda ham yerda ikkita shipon bor edi. Eski kontora der edik. Shu yerda kontora joylashgan edi. Bir общежитие bor edi. Shu yerlarda yotib yurardik. Shunday qilib savxozimiz kattarib, mana uy joylar ko'paydi, odamlar ko'paydi. Mana uchastkalar qurildi. Mana shu hozirgacha mana shu nimamizda, hududimizda 450 xo'jalik mavjudda. Mana shu 79-yildan beri mana shu yerda ishlab, mehnat qilib, nafaqaga chiqdik. Kelganimizda bir yosh yigit edik. 27 yashar. Mana hozir 72 ga kirdim. Mana shu yerda o'nib o'sib, o'zimizdan ko'payib, farzandlarimizni uyli joyli qilib, nevaralar bilan yashab yotibmiz. Nima deyishim mumkin endi? Mana shu momentdan menga berilgan nimadan foydalanib, butun xalqimizni mehmonlar kelgan, bugun kelgan mehmonlarni Navro'z bayrami bilan chil qavmidan tabriklayman. Rahmat mana hukumatimizga, prezidentimizga, viloyat hokimligiga, tuman hokimligiga katta minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana birov aytgan ekan, bizning ko'chada ham bayram bo'lib qolar deb. Mana shu kun bugun keldi bizga. Mana hamma tomon obod, hamma shodi xurram. Iloyim mana shu barakatli bo'lsin, bardavom bo'lsin. Mana shu bayramlarimiz. Rahmat. Bolaligim, poshsholigim, go'zal yoshligim, senda topdim baxtimni men beg'uborligim. Ko'chalarni changitganim o'shal do'stlarim, omonmisiz deya bugun sizni esladim. Yuragimning urushida shibiringiz bor, ilk muhabbat sog'inganim o'zingsan dildor. Qishlog'im, qishlog'im, ona qishlog'im, sendadir hayolim, suyangan tog'im. Qishlog'im, qishlog'im, ona qishlog'im, sendadir hayolim, suyangan tog'im. Issiq kulcha shirmoylar haqqi, quyosh nurin sochgan osmon va oylar haqqi. Majnun toldan mo'ralagan qo'shni qiz edi, katta bo'lsak katta maqsad bizniki derdi. O'sha qizni hali ham bir eslab turibman, poytaxtda men arang kulib tanho yuribman. Qishlog'im, qishlog'im, ona qishlog'im, sendadir hayolim, suyangan tog'im. Qishlog'im, qishlog'im, ona qishlog'im, sendadir hayolim, suyangan tog'im, ishongan bog'im. Bolaligim, poshsholigim, go'zal yoshligim, senda topdim baxtimni men beg'uborligim. Ko'chalarni changitganim o'shal do'stlarim, omonmisiz deya bugun sizni esladim. Yuragimning urushida shibiringiz bor, ilk muhabbat sog'inganim o'zingsan dildor. Qishlog'im, qishlog'im, ona qishlog'im, sendadir hayolim, suyangan tog'im. Qishlog'im, qishlog'im, ona qishlog'im, sendadir hayolim, suyangan tog'im.
ko'cha shirmoylar haqqi, quyosh nurin sochgan osmon va oylar haqqi. Majnun tog'dan mo'ralagan qo'shni qiz edi, katta bo'lsak katta maqsad bizniki derdi. O'sha qizni hali ham bir eslab turibman, poytaxtda men arang kulib tanho yuribman. Qishlog'im, qishlog'im, ona qishlog'im, sendadir hayolim, suyangan tog'im. Qishlog'im, qishlog'im, ona qishlog'im, sendadir hayolim, suyangan tog'im, ishongan bog'im. Hurmatli seminar qatnashchilari, mana shu mamlakatimizda har bir viloyat, har bir tumanlarda bog'dorchilik sovxozi ochilish bo'yicha hukumatimizning qarori chiqqan edi. Mana shu qarorga binoan u vaqtida Oktyabr rayoni edi. Oktyabr rayon misol nimasida mana shu yerda Alekseyevskiy nomli bog'dorchilik sovxozi tashkil qilindi. Bu 79-yil boshlandi. Buni Tohirjon Turopov degan toshkentlik direktorimiz ochdi. Mana shu yerda bu Uch Qahramon sovxozining 6-bo'limi hisoblanar edi. Bu yer tepalik joy edi. Suvning oxiri, yerlari juda og'ir sharoitda ish boshladi. Mana shu yerda xalqimiz turli qishloqlardan, cho'llardan, bu dog'i dashtlardan kelib, mana shu yerda biz obod qildik. Cho'l eding, bo'lding Guliston, ya rahmat senga hazrati inson deb mana shu yerga shior bilan xalqimiz bir bo'lib mana shu sovxozni ochdi. Bu sovxoz viloyatimizda eng bir ko'zga ko'ringan sabzavot, meva beradigan ajoyib sovxoz xo'jalik bo'lib yetishdi. Bu yerda biz vin zavodlar ochildi bu yerda. Xalqimizga mana shu respublikamizga vinochilik bo'yicha katta zavodlar qurildi. Demoqchimanki, bu yerda katta maydonlarda Rekatseteli, Bayanshiriya degan shampanskiy, vinni sort uzumlarni ekkamiz. Sovxoz ochilganda 4 ta bo'lim bo'lib ochilgan. Birinchi bo'limda men o'sha yerda agronom bo'lib 40 ta qo'qonlik o'rtoqlar bilan bo'limda ochganmiz. U vaqtida suv yo'q edi. Suv mana ikkinchi bo'limda borardi. Ikkinchi bo'limda Xolos Jo'rayev degan raisimiz o'tdi. Uchinchi bo'limda mana Sariyev degan raisimiz bor edi. 4-bo'limda Shukurboy degan nimalar edi. U vaqtida vodiydan kelardi xalqimiz. Ko'pchilik bo'lib mana shu sovxozda oyoqqa turgizganmiz. Mana shu yerda juda bir katta ishlar amalga oshirilgan. Bu yerda bir yaxshi insonlar voyaga yetib chiqdi respublika miqyosida. Qolaversa mana bizning tumanimizning ma'rifiga qaraydigan 12-Mirzo Ulug'bek nomli maktabda respublikamiz emas, nafaqat jahonni qoyillatib chiqadigan sportchilar yetishib chiqdi. Mana bu yerda To'lqin Qilichev degan, umuman Qilichevlar sulolasi. Nafaqat respublikamiz, viloyatimiz, jahonga kadrlar chiqarayotgan o'sha Bahodir Jalolovlarni, o'sha bir nechta chempionlarni mana shu maktabda, mana shu jamoa tayyorlab bergan. Biz bulardan faxrlanishimiz kerak. Bularni bugun e'tirof etishimiz kerak. Xalqimiz, kelajak yoshlarimizga biz buni albatta yetkazishimiz kerak. Mana shunday bir kichkina xo'jalikda shunday ma'lumotga yetuk insonlar yetishib chiqqan. Qolaversa prezidentimizning obod ko'cha, obod mahalla, obod xonadon tamoyili asosida mana tumanimizga qarashli mana shu xo'jaligimiz mahallamizda juda katta ishlar qilindi mana. Bu xo'jalikning tarixida bo'lmagan ishlar. Mana mahalla nimalari, bozor ochildi, mahalla binosi, ma'muriy binosi qurildi. Mana katta mana bu yerda to'yxonalar, hamma ko'chalar tabiiy ravishda quyosh nurlaridan foydalanadigan yoritish asboblari o'rnatildi. Bu xalqimiz bundan juda minnatdor. Bunday nimani biz shu vaqtgacha ko'rmaganmiz. Rayonimiz ochilganiga 50 yil bo'lgan bo'lsa, xalqimiz minnatdor prezidentimizdan, viloyat rahbarlarimizdan mana shunday imkoniyatlar berib, shunday qo'llab-quvvatlab bizni xalqimizga sharoit yaratib bergan butun mana shu mahallamiz, xalqimiz minnatdor. Men shu mahallada tug'ilib o'sganman. Mana yonimda ustozlarim, tog'alarim turibdi. Nima demoqchiman? Men shu maktabda har bir qarichini, har bir qadamini bilaman shu mahallani. Nima o'sha paytdan sportga qiziqib,
shu darajalik sportga qiziqqanmiz. Qaysi sport bo'lsa o'zimizni o'rganamiz. Nima demoqchiman, u payt unda sharoitlar yo'q edi hozirgiday. Mana hozir shu darajalik o'zgardi. Prezidentimiz har bir mahallaga, qishloqqa e'tibor beryapti. Mana shu yerdagi shu yerda yashayotgan bolalar ham sport bilan, xohlagan sporti bilan shug'ullanish nimasi imkoniyatiga ega. Buni ko'rib biz juda quvonib, xursand bo'lamiz. Men o'zim ko'p shu yoqqa kelganimda mahallamizga ko'p dam olaman. Mana shu eski odamlarni, yoshligimda katta bo'lgan insonlarni ko'rib, ularni bolalarini ko'rib o'ziga o'xshatib, bolalarni shu otasiga o'xshatib taniyman. Akasiga o'xshatib taniyman, shunday. Ustozlarimni ko'raman. Bularni ko'rib har bir gapi juda qiziq, o'sha yoshlikka qaytaradi orqaga. Nima demoqchiman? Juda qumsayman. Qaniydi o'sha yoshlikda mana shu qo'ldagi shopaloqlardan yana qaytadan yesak. Hayot shunday ekan, endi nasibda mana shu darajaga Alloh meni shu darajaga yetkazdi. Mana shunday nima demoqchiman, natija ko'rsatib shunday jahonga chiqdik. Bundan Allohga shukr deyman. Men shunday taqdirimni shunday qilganiga. Ustozlarimga sog'lik tilayman har doim. Har doim mana shu nima qo'limdan kelsa mahalla uchun men tayyorman. Xursand bo'laman. Qo'limdan bir o'zimni mana shu mahallamga, o'zimizni shu обществоga hissamni qo'shsam men juda xursandman. Umring uzoq bo'lsin. Taning sihat bo'lsin. Hamma vaqt xursandchiligingga sherik bo'laylik. Hamma vaqt olgin, oldirma. Butun dunyoni chempioni bo'lishiga tilakdoshmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Allohu akbar. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana biz Cho'li-Guliston masjidida o'tiribmiz. Bugungi bayramga, shodiyona bayramga o'z hissamizni qo'shish arafasidamiz. Avvalambor shu Cho'li-Guliston sovxozi 1979-yilda ochilgan. Biz shu yerga 1981-yili birinchi bo'lib mana shu yerga maktabning ishini qo'yishga muyassar bo'lganmiz. O'sha vaqtida 6 ta o'qituvchi, 90 ta o'quvchi bilan o'rta maktabni ochib, shu yerda dehqonlarning, shu yerdagi turgan og'aylarni, qo'shib kelgan mehmonlarni hammasini bolalarini mana shu maktabga qabul qilganmiz. Bizning davrimizda ayniqsa 81-yili juda ham gurkirab o'sgan, yangi ochilgan sovxoz, maktab ham, sovxoz ham ko'p mehnatkash kishilar kirib kelgan. Ayniqsa mana shundan mana Fazila Turdiyev sovxozga direktor bo'lib keldi. Men esa shu sovxozga birinchi maktab direktori Ergashev Norbay keldi. Keyinchalik maktabga mana shu asos solganimizdan keyin asosda zam direktor bo'lib to pensiyaga chiqquncha shu maktabda dargohida ishladik. Ko'plab mutaxassislarni chiqardik, ko'plab o'quvchilar chiqdi. Bizlarni sharofatimiz bilan maktabni oliy darajadagi, oliy ma'lumotli bir qancha ota-onalar, ayniqsa 6 ta shu yerda yashab ijod qilgan oiladan 6 tasi institutlarda yuqori lavozimlarda, doktorlik lavozimlarida ishlab hozirgacha mehnat qilib kelyapti. Sport bo'yicha ham mana hozir guvohi bo'ldik. Mana shu yerga boks bo'yicha juda ham o'zining hissasini qo'shgan, shu maktabda o'qigan, o'zimiz bilan shu yerda yashab tug'ilib o'sgan bola To'lqinjon keldi. Uning nimasi bilan mana shu yerdagi bo'lgan barcha ishlari, yoshligida o'ynab kulgan maktabi, yoshligidagi mahallasi, qishlog'i, shu yerda tug'ilib o'sishi bilan respublika miqyosida, butun dunyo miqyosiga olib chiqishga erishdi. Biz minnatdormiz shu o'quvchilarimizdan, usta shogirdlarimizdan, faxrlanamiz. Hamma vaqt sog' salomat bo'lsin. Mana shunaqa elimizni, yurtimizni obro'yini jahonga tanitishda ularga ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.
erta bilan turaman nahor nashta ya nahor nashta o'ng qo'limda ignayu tizamda kashta ya tizamda kashta borib ayting o'sha qalami qoshga ya qalami qoshga boraveradi kelaveradi va'dasi boshqa ya va'dasi boshqa shoh Mardan tog'laridan arimaydi qora arimaydi qor orqasidan chaqirsang qaramaydi yora qaramaydi yor shoh Mardan tog'laridan arimaydi qora arimaydi qor orqasidan chaqirsang qaramaydi yora qaramaydi yor qarasa qaramasa na parvayim bor na parvayim bor yoshligimda ko'ngil bergan go'zal yarim bor go'zal yarim bor qarasa qaramasa na parvayim bor na parvayim bor ha yoshligimdan ko'ngil bergan go'zal yarim bor go'zal yarim bor Yig'lavermaydim hech kim. Uzoq tunlar onam xotirasiga. Uzoq tunlar og'ir malolim, torta o'tding dunyodan. Ko'rmay o'jar qizing kamolin, mahrum bo'lding kayf safodan. Ne alamlar bag'ringni ezdi, ko'zing yumding yoshlik chog'imda. Jon baxsh etdim mehring tergizda, tabassuming sof yonog'imda. Mushfiq ana shoir bo'lishim, xayolingga kelganmi asla, sevgi dardi bo'ldi ulushim. Bilmay qoldim o'zim beparva, go'zallikning maftuni bo'ldim. Qanday qilay shudir qismatim, ilk sevgining majnuni bo'ldim. Doston bo'ldi pok muhabbatim. Ko'zlarimni to'kib siyohin, yozganimda otashin g'azal, onam bo'lsa yuragim ohin, tinglab yonib qo'yardi har gal. 80-yil kelganimizda shunday vagon bor edi, keyin 3 ta chipon bor edi, savxozning ichida, keyin bitta baroq turgan edi. O'sha yerda kelib ko'chlarimizni olib, bir uyda 10 xo'jalik ham yashagan kunlarimiz bo'lgan. Cho'llarda bitta ikkita traktorchilarni topib kelib, direktorlarimiz shu yerda ishlagan Toshkentboyev degan odam direktor bo'lgan oldin bu yerda. Keyin kelgandan keyin Xalosh Jo'rayev sherni boshchilik bo'lib, upravlash bo'lib, odamlarni yig'ib, bo'linib kelib, hamma yerdan bu yoqqa Qo'shrobod, Samarqand, Forish, hamma tarafdan odamlar ko'chib ketdi. Har yerdan bitta uy, bitta tikka bo'lib, semalar qildi. Jing'ilzor edi bu yerlar. Keyin Xalosh Jo'rayev bu yerga upravlash bo'lib qoldi. Upravlash bo'lib ketgandan keyin hamma shu kishini oldida ishladi. Bu yerlarda shiponlarda xalqimiz mana paxta terimlarga olib kelganda paxtazor bo'lib ketgan paytda yordamchilar olib kelgan. Yordamchilar terib shu yerda paxtalarni tergan. Undan keyin Fayzullo Turdiyev direktor bo'ldi. Fayzullo Turdiyev direktor bo'lib ketgandan keyin Ismat Mamanov direktor bo'ldi. Keyin Xalosh Jo'rayev bo'ldi. Savxozimiz bog' va bo'stonlarga aylanib ketib, olimazor, uzumzor bo'lib ketdi. Xalqimiz farovon yashadi, to'q yashadi, premyeralar oldik, narsa oldik. Hammamiz qahramonlarcha xizmat qildik. Keyin yana savxozimiz nimaga aylanib ketdi? Cho'li Gulistonga aylanib ketdi. Undan keyin mana bu yerda yana xalqimiz ishlab, hokimimiz mana obodonlash nima qilib savxozimizni obodonlashtirdi. Savxozimiz zo'r bo'ldi. Xalqimiz ham zo'r. Hech bunday shikoyat yo'q. Nima Jensovetimizga ham mahalla komlarimiz a'lo baholar bilan ish bajarmoqdalar. Xalqimiz, hokimimiz borki, xalqimiz bor. Xalqimiz borki, hokimimiz bor. Hokim bo'lmasa xalq qayoqda, xalq bo'lmasa hokim qayoqda. Hamma yerni gullatgan hokim shu xalqimiz. Bayramimiz yaxshi o'tsin. Prezidentimizga rahmat. Prezidentimizga rahmat. Men Qilicheva Ro'zigul. Shu savxozda 79-yil kelganmiz. Unda uylar yo'q edi. Shu baraklarda yashaganmiz. Asta-asta mana uylar ko'payib,
ham har yerdan kelib ham millat yashadi shu yerda. Biz xo'jayinimiz bu yerda neft bo'yicha ishlaydi, ham sport bo'yicha shu savxozni yigitlarini yig'ib futbol o'ynaydi. Zafarobodda Sohibkor komandasi. Asta-asta mana farzandlarimizni ham sportga berdik. Katta o'g'lim To'lqinjonni Jizzaxga boksga berdik. O'sha boksda trenirovka qilib, boksga tushib, keyin sekin-sekin trener bo'ldi. Mana hozir starshi trener O'zbekistonda boks bo'yicha. Minnatdorman, mana shu savxozda yoshligi o'tdi shu farzandlarimizni. Shu yerda shu 5 ta farzandni onasi bo'ldim. Xalqimizga rahmat, mana prezidentimizga rahmat, hokimimizga, mana savxozni boshqatdan chiroyli qilib tanimaysiz, hozir o'zgarishlar katta. Mana mahalla komimizga ham rahmat. Hamma ishlagan shu yerdagi xalqlarga katta rahmat aytamiz. 80-yil ko'chib kelganmiz. Mana shu savxozimiz bag'darchilik savxozi, saz savxozi ochilgan, yaxshi mehr-oqibatlik bo'ldik. Har vodiyda nimalardan kelganda barimiz bitta, uchta bir nimada ko'rpusda 3 ta 4 ta xonadonda odamlar o'tirdik, odamlar xotin oila bilan mehr-oqibatlik bo'ldik. Mana asta-asta nimamiz cho'lgilistonga aylandi. Mana yaxshi zamonlarga mana yetib keldik. Savxozimiz chiroyli mana chiroyli nimalarga erishdik. Niyatlarimizga bolalarimiz yaxshi o'qishlarni o'qiyapti, nimada ishlayapti. Mana har xil sohalarda oliy ma'lumotli bo'ldi. Shularning kamolini ko'ryapmiz. Shular doim yoshlarimiz o'nib o'ssin, doim martabalari ulug' bo'lsin. Yaxshi institutlarga olim bo'lib yetishsin, o'nib o'ssin. Mana shu bizning xalqimizga bosh bo'lgan mahalla raislarimizga ham katta rahmat. Butun sherda xizmat qilgan xotin-qizlarimizni yaqinlashib kelgan mana shu Navruz bayrami o'tgan xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Doim bahorday ochilib yursin. Savxozimiz bundan ham chiroyli gullab yashnasin. Hammalari sog' salomat bo'lsin, o'ynab kulib bolalarning kamolida mana shu akalarga yetib olsin hammasi. Men Muhammadiyeva Sayyora. Men mana shu yerga biz ko'chib kelganimizda 85-yil ko'chib kelganmiz. Kelgan vaqtimizda Barakda maktab bo'lib, endi bu yerga yangi qurilishga ko'chmoqchi ekan. Shu maktabda meni ishladim, 16 yil ilmiy bo'lim mudiri bo'lib ishladim. Hozir ham shu maktabda men kuzatuv kengashi raisi bo'lib ishlayapman. Bog'chada kuzatuv kengashi raisi bo'lib ishlayapman. Mana mahallamiz 40 yildan ortiq bo'ldi ochilganiga. Juda ham xaroba holatga kirib, mahallamiz qizil hududga tushib qolgan edi. Mana mahallamiz hozir shahardek bo'lyapti. Mana kichik bir shaharcha deb shunday xursand bo'lyapmiz el-yurtimiz. Yurtboshimiz hamisha omon bo'lsin. Mingdan bir xalqimiz nomidan rahmat. Viloyat hokimimiz Ulug'bek Mustafayevga ham xalqimiz nomidan minnatdorchilik e'lon qilaman. Tumanimiz hokimi G'ayratjon ham hamisha yuzlarga kirsin. Mana shunday mahallalarda obod qilib yuraversin. Mana tumanimiz xotin-qizlar savetining raisi, mahallamiz xotin-qizlar savetining raisi, oqila ayollarimiz hammasi mana omon bo'lsin, sog' bo'lsin, ishlariga omad tilayman. Bir assalomu alaykum. Mana mening cho'lga kelganimga 45 yil bo'lgan bo'lsa, biz kelganda beri kichkintigina qishloq edi. Mana shu davr ichida katta savxozga aylandi, katta mahallaga aylandi. Bu yerda bizga alohida tibbiyot korxonasi qurilgan, 2 etajli qilib, faqat bitta kamchiligi bor, vrach yetishmaydi. Lekin hamma sharoitlar, hamma imkoniyatlar qilingan. O'sha yerda 6 ta hamshira mana shu yerdagi aholiga xizmat qilyapti. Endi nimasini aytamiz? Mana 1 oy oldin boshlangan bu harakat
qishloqni shaharga aylantirib yubordi. Hozir bu mahallaning hech qanaqa shahardan kami yo'q. Hamma sharoit yaratgan. Suvlar chiqib turibdi, ko'chalar obod, hamma yerga gullar ekilgan, daraxtlar ekilgan, hamma yer top-toza. Ko'rib xursand bo'lasiz. Mana bugun butun viloyatimiz xodimlari kelyapti, ko'rsin, havas qilsin. Xudo xolasa hali bu sovqoz bundan ham zo'r bo'ladi. Sog'lik tilayman, salomat bo'linglar. 982-yil shu bog'dorchilik sovxoziga kelganmiz. Shundan buyog'i shu yerda ishlayapmiz. Sulaymon Shodmonov bo'limiga kelganman, traktorist bo'lib ishlaganman. Kelgan joyim Qozog'istondan kelganman. Qozog'istonda o'tirganmiz ilgari. Qozog'istonda o'tirib shu yoqqa ko'chib kelganman-da men.